Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Qo'qonboy qishlog'ida joylashgan 7 etajli domni 5 etaj qismida joylashgan 3 xonali kvartiramiz ijaraga beriladi. Narx navosi 200 dollar. Albatta maklerlik xizmati olinadi. Sizlarga shu kvartiramizni qisqachagina video обзор ini qilib beramiz. Mana liftimiz mavjud. Liftdan shundoqqina chiqqandagi kvartiramiz. Bu kirish qismi, kirganimizda kiyim yechishlik uchun barcha sharoitlar bor. Koridor, ro'parada bitta mehmonxonamiz mavjud. Buni yonida bitta душевой imiz mavjud. Va bu joyda bitta tualetimiz mavjud. To'g'ri desa, bitta oshxonamiz, oshxonamizni oldida balkonimiz mavjud. Bu joyda bitta yotoqxonamiz va bu joyda ham yotoqxonamiz mavjud. Do'stlar, bizni kuzatishda davom etinglar. Hali bundanda ko'p обзор lar qilib beramiz. E'tiborlaring uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.